mehnat bozorini boshqarish, bandlik, ishsizlik muammolari va aholi mavzusiga bag'ishlanadi. Mazkur mavzuni quyidagi rejalar asosida olib boramiz. Mehnat bozori tushunchasi, mehnat bozori turlari, mehnat bozorida ishsizlik, bandlik muammolari. Avvalambor mehnat bozori o'zi nima degan tushunchani ochib berishimiz kerak. Mehnat bozori bu iqtisodiyotda iqtisodiy kategoriya bo'lib, aynan iqtisodiyot fanining eng muhim tushunchalaridan biri hisoblanadi. U tranzit iqtisodiyoti, ya'ni bozor iqtisodiga o'tayotgan davlatlarda eng muhim muammolardan biridir. Mehnat bozorida tranzit iqtisodiyot sharoitida ishchi kuchiga bo'lgan talab bilan uning taklifi orasidagi tafovutlar vujudga keladi va ularni tartibga solish va muvozanatini yaratish borasida qator nazariy va amaliy ishlarni amalga oshirish dolzarb masalalardan hisoblanadi. Mehnat bozori bu ishchi kuchi oldi sotdi qilinadigan bozordir. Bozor deganda magistrlar juda yaxshi bilasizlar, ko'z oldimizga o'sha tovarlar sotiladigan, oziq-ovqat, kiyim-kechak, qurilish mahsulotlari va hokazo mahsulotlar sotiladigan, ya'ni oldi sotdi qilinadigan bozor tushuniladi. Mehnat bozorida esa unda ishtirokchilari kimlar? Ya'ni bunda oziq-ovqat mahsulotlarimi, kiyim-kechaklarmi yoki uy-joymi yoki avtomobillar, texnika vositalarimi degan savolga quyidagicha javob beramiz. Mehnat bozorining ishtirokchilari bu ishga yollovchilar, ishga yollanuvchilar va ular o'rtasidagi turli vositachilar hisoblanadi. Masalan, men sizlarga misol qildirib aytishim mumkin, aynan ishga yollovchilar va ishga yollanuvchilar o'rtasidagi munosabatni biz Toshkent shahri misolida, Qo'yliq bozorida yoki shahrimizning ayrim joylarida aynan mehnat birjalari tomonidan o'sha ish bilan ta'minlash markazlarining tashkil etilganligi bunga yaqqol misol bo'ladi. Ana o'sha ish bilan ta'minlash markazlari bu ishga yollovchi bilan ishga yollanuvchilar o'rtasidagi turli vositachilardan biri hisoblanadi. Bu turli, mana masalan aytishimiz mumkin, turli vositachi bular firmalar bo'lishi mumkin, tashkilotlar va agentliklar bo'lishi mumkin. Ular mehnat bozorining infratuzilmasini tashkil etadi. Ya'ni o'sha ishga yollanuvchi bilan ishga yollovchi uchun qulay sharoit yaratib beradi. Masalan, aytaylik, Toshkent shahrining o'sha Qo'yliq bozoriga borsanglar, Bektemir tumanida aholini ish bilan ta'minlash markazi deb yozib qo'yibdi va o'sha yerda o'sha ishga yollanuvchilar uchun va ishga yollovchilar uchun alohida hudud ajratilgan, ularni o'sha issiqdan, sovuqdan ajratib himoya qiluvchi maxsus joy tashkil etilgan. Aynan mana shunday shart-sharoit bu mehnat bozorining infratuzilmasini tashkil etadi. Ishchi kuchi maxsus tovar sifatida uning sohibi tomonidan bozorga taklif etiladi. Ishga yollovchilar mehnat bozoriga talab bilan chiqadi. Ish kuchining oldi sotisi bevosita xaridor bilan sotuvchi o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri yoki vositachilar yordamida yuz berishi mumkin. Bu ishni mehnat birjasi yoki ish topib beruvchi firmalar bajaradi. Ishchi kuchining oldi sotisi mehnat bitimi shaklida rasmiylashtiriladi. Mehnat bozorida ishchi kuchining sotuvchi bilan uni oluvchi o'rtasida mehnatni kelishilgan narxi bu ish haqidir. Mana shu joyda biz misol keltirishimiz mumkin. Mehnat bozorida ishchi kuchi oldi sotisida aynan amalga oshiriladigan rasmiy o'sha shartnoma asosida amalga oshiriladigan ishga bu xalqaro miqyosda Koreya-O'zbekiston mehnat shartnomasini misol keltirishimiz mumkin. Sababi O'zbekistondan har yili bilasizlar juda ko'p ishchilar Koreyaga ishchi kuchi mehnat migranti sifatida jo'natiladi. Bunda albatta o'ziga xos o'sha alohida talablari, tartiblari bor. Aynan mana shu talab, tartiblar amalga oshirilgandan keyin bunda o'sha ish beruvchi bilan ishchi kuchi o'rtasida shartnoma imzolanadi. Unda albatta maxsus firmalar ishlaydi yoki bizda respublikamizda rasmiy tashkilot o'sha aholini ish bilan ta'minlash agentligi, ya'ni Mehnat vazirligi qoshidagi agentlik ish olib boradi. Endi mehnat bozori faoliyat ko'rsatishining quyidagi asosiy tamoyillarini to'liq amalga tatbiq etgan holda mazkur bozorning shakllanishiga samar ta'sir ko'rsatadi. Bular ishchi kuchining erkin taklifi, bu mehnatga layoqatli aholini ish bilan band bo'lish va bo'lmaslikning ixtiyoriy tanlanishini, mehnat qonunlari tomonidan taqiqlanmaydigan har bir xodim
xodimning shaxsiy va jamoa manfaatlarini hisobga oluvchi kasb va faoliyat turini erkin tanlash uchun sharoitlar mavjudligini anglatadi. Har qanday jamiyat boyligining manbai bilamiz bu insonlardir. Ya'ni yoki bo'lmasa insonlar tomonidan yaratilgan moddiy va ma'naviy boyliklardir. Endi bu moddiy va ma'naviy boyliklar albatta bu insonlarning mehnati bilan yaratiladi. Mehnatning jozibadorligini oshirish, uning jamiyatdagi birinchi ehtiyoj darajasiga ko'tarish, shuningdek mamlakatdagi mavjud mehnat qilishga qobiliyati aholi bandligining yuqori darajaga yetkazish, bu orqali turmush darajasini oshirish hamda mehnat resurslaridan samarali foydalanish mehnat bozorining shakllanganligi va samarali amal qilishiga bog'liq bo'ladi. Mehnat bozorining turlari bo'yicha quyidagicha guruhlashtirishimiz mumkin. Mehnat bozori oshkora bo'lishi mumkin, mehnat bozori yashirin bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, u agar hududiy nuqtai nazardan turlariga ajratadigan bo'lsak, jahon mehnat bozoriga, milliy mehnat bozoriga, hududiy mehnat bozoriga va mahalliy mehnat bozoriga bo'ladi. Yuqorida masalalarga Koreya O'zbekiston mehnat shartnomasi asosida amalga oshirilayotgan mehnat bozoridagi ishchi kuchining oldi berdisi bu jahon mehnat bozoriga yaqqol misol bo'ladi. Endi milliy mehnat bozorida aytaylik, bunda o'sha milliy xususiyatlar bilan bog'liq ishchi kuchining oldi berdisi. Masalan, bizda juda hunarmandchilik yoki o'ziga xos dehqonchilik ustalari borki, aynan shu ish bilan shug'ullanadigan ishchi kuchiga bo'lgan talab bo'lgan holatda bunda milliy mehnat bozorida ishlar amalga oshiriladi. Mehnat bozori deganda ishchi kuchi takror yuzaga kelishining barcha bosqichlarida, uning yetishtirilishi, ijtimoiy demografik jihati, yangi ishchi kuchi paydo bo'lishi, ayirboshlanishi, sotib olish, sotish harakati amalga oshirilishi, taqsimlanishi, ishchi kuchining ijtimoiy, kasbiy, hududiy ko'chishi orqali taqsimlanadi va mehnat sohasida foydalanish bosqichlarida xodim bilan ish beruvchi o'rtasida kechadigan ijtimoiy munosabatlar tizimini tushunish kerak. Mehnat bozori iqtisodiyotining tarkibiy qismi sifatida ishchi kuchini sotish, sotib olish, ish beruvchilar bilan xodimlar o'rtasidagi manfaatlar o'zaro iqtisodiy munosabatlar mexanizmi rolini bajaradi. Bunda albatta quyidagi kategoriyalarga e'tiboringizni qaratishingizni so'rardim. Bu iqtisodiy faol bo'lmagan aholi, iqtisodiy faol aholi, ishlab chiqarishda bandlar va ishsizlar. Bu barcha aholi mana shu kategoriyalarga ajratiladi. Endi quyidagicha mehnat koeffitsiyentida, ya'ni bandlik koeffitsiyenti bor. Bu bandlik koeffitsiyenti orqali, demak, mehnat bozoridagi o'sha hududda qancha aholi bandligini topishga imkon beradi. Bundan tashqari, mehnat resurslarining rivojlanish xususiyatlariga ko'ra miqdori sifatli bo'lishi mumkin. Albatta, miqdori jihatdan ko'p bo'lishi mumkin, ammo sifatli jihatdan past bo'ladigan bo'lsa, mehnat bozorida ishchi kuchiga bo'lgan talab pasayib bo'ladi. Shu nuqtai nazardan bu yerda miqdori rivojlanish va sifatli rivojlanish mutanosib bo'lishi kerak. Shundagina mehnat bozorida muammolar yuzaga kelmaydi. Mehnat bozorida mehnatga talab taklifdan oshib ketsa, ishchi kuchi taqchilligi, mehnat taklifi talabdan ko'p bo'lsa, ishsizlik paydo bo'ladi. Ishlab chiqarishning hech bir sohasida band bo'lmagan 15 yoshdan 72 yoshgacha bo'lgan aholi guruhi ishsiz deyiladi. Yoki mehnat birjalariga ish so'rab borgan, ammo unga kerakli bo'lgan ish topilmagan holatda, boshqa ishi, daromadi bo'lmagan mehnatga loyiqatli yoshdagi kishilar guruhi ham ishsizlar deb yuritiladi. Aynan mana bu joyga mana quyidagicha keltirib o'tamiz. Endi odatda ishsizlik qancha ekanligini, uning darajasini baholashda maxsus koeffitsiyentlardan foydalaniladi. Bu koeffitsiyent mana quyidagi formulalar yordamida topiladi. Endi aholi ishlab chiqarish tarmoqida bandligining shakllanishida o'sha alohida davrlar bor. Bu davrlarni mana ko'rib turganingizlar, 4 ta davrga ajratamiz. Ishsizlik darajasi bo'yicha dunyo mamlakatlari turli darajada, bulardan eng yuqorisini mana bu joyda keltirib o'tiribmiz. Odatda 3-4% bo'ladigan bo'lsa, bu me'yorda hisoblanadi. Umuman olganda bugungi kunda juda ko'pchilik davlatlarda bandlik, ishsizlik muammolari dolzarb muammolardan hisoblanadi va alohida yechimini kutish, yechimini talab etadigan muammolardan biridir. Bugungi darsimiz shulardan iborat. E'tiboringiz uchun